Bir kuni bir ota o'g'liga shunday degan: "Ayolni sinash uchun pulni ishlat, erkakni sinash uchun esa ayolni ishlat." Ijtimoiy tarmoqlarda ovqatining rasmlarini tez-tez joylaydigan odamlar odatda past ijtimoiy qatlamdan bo'lishadi. Ular hayotning chuqur qatlamlariga hali tegmagan. Sayohat rasmlarini joylaydigan insonlar esa odatda o'rta sinf vakillari. Ular endigina kiyim va oziq-ovqat kabi asosiy ehtiyojlarni hal qilgan bo'lishadi. Ammo chin boylar farzandlariga pul topishni emas, inson tabiatini tushunishni o'rgatishadi. Kambag'allar esa bolalariga umuman hayotda kerak bo'lmaydigan bilimlarni berish bilan band bo'lishadi. O'g'il otasining har bir so'zini diqqat bilan tingladi. Keyinchalik u Garvard universitetiga kirganda, otasi umuman ijtimoiy tarmoqlarda maqtanmadi yoki katta ziyofat uyushtirmadi. Faqatgina bobo va buvilarni taklif qilib, sokin oilaviy kechki ovqat uyushtirdi. O'g'il universitetni bitirgach, o'z biznesini boshladi. Tez orada millionlab daromad topib, uy va mashina sotib oldi. Lekin har safar bayram kunlari uyga qaytganda otasi hali ham qo'shnilari va qarindoshlariga shunday derdi: "Uy ham, mashina ham kreditda, bir amallab zo'rg'a to'laydi, hayot oson emas." Bir kuni o'g'li chiday olmay so'radi: "Dada, nega shunday?"